Salom salom do'stlar, sizlar bilan yana NSC. Bugungi videoda bizlar zombi o'ynaymiz. Yana meni qarshimda bu safar miltiq emas, bu safar qirol. Король. Qirol mana король. Qani король? Mana menga qarab qo'y, король. Qalaysan, король? Ana og'ziga nima boylab olgan. Mana. Король, qaysi tarafga olasan? Mana bu tarafmi, o'ngmi, chapmi? O'z o'ngni olar ekan. Chapga olar ekan. O'ngni olaman. Voy, voy, yig'ilib qolibdi-yu, ma. Uf. Ya'ni o'zim bilan qotdi, король, qotdi. Nima desa, til aylanmay qolyapti-ku. Qotdi. Король ga nima qilaman deydimi? Qani, yoqib qo'y. Огонь построение o'ldirishveraman. Yoqib qo'y. Огонь построение yoqa olasanmi? San o'ldirmayman. Manga otma, manga otma, ma bu yerdaman. Oy, yordam berib yuboraman senga, огонь построение yoqib qo'y, o'ldirib. O'ldirib. Ana qarab turibman, mani враг im, mana король. Nima qilishni bilmayapman. Король. Король, qalaysan? Orqangga qarab yur. Otma mani. Otma. Otma mani. Огонь построение yoqdingmi? Dedi. Ana, va ana. Va mani otib qo'yma, man. O'zimnikini urayotganman. U chiqib keladi-yu, NS deb. Mana ustiga bosdi. Ustiga bosdi. Yerga sakrab yubormadingmi? Yerda. Король. Qattasan, oldiga boraman. I, O'q tugadi. Король mani o'ldirib qo'ydi. Король ni Eagle o'ldirib qo'yibdi. Ye. Pul VIP deb aytibdi Alisher Navoiy. Sherik. 10 pulim bor, 10 000. 10 000 puli bor ekan. Mani 70 000 pulim bor. Жесткий artilleriya sozlaymiz. Qani u король? O'q bormi dedim. Yana boshlayapti. Jinniligini. O, mana bu yerga turib ol, miltiqqa o'xshab. Turib ol. Chichvar dedi. Odamlarni oldida parod qilib odamni. Mana shu Bo'laveradi ekan. Nima qildi? Tushyordim hozir. Haya, deb pastga tushib ketdimi? Qayerdasan? Himoya qilib turaman, chiq. Himoya qilib turma, chiq, chiq. Ot orqang. Ay, til aylab qolyapti-yu. Do'stlar, qisqa nimali sekundli ошибка. Qisqa sekundli ошибка. Suriling. Surilyapman, semiz deydimi mani? Sekundli ошибка, do'stlar, hozir 6 sekund 11 minut. Do'stlar, bo'ldi, ошибка ni to'g'riladim. Qisqa sekundlik. Qisqa sekundlik ошибка to'g'riladi. Король. Король ni ataylabdan qilding-a, король? Hozir mani oldimga Огонь построение yoqiliq. Mani o'ldirma. Men seni o'ldirmadim. Hozir u король ga o'xshab keladi. Gazini bosib. Король mani o'ldirma, tushundingmi? Aha deydi, lekin o'ldiraveradi. Король. Qalaysan? Yaxshi. Anu король mi? Король kelyapsa ayt, kelyapman deb. Kechir, uzr, король mana. Mol. Kechir, uzr, король, uzr. Zombi bashariy aylanadi. Sherigi kelib ketdi, король. Keladigan король bo'ladi hozir mana bu yerda. Mana Karol. Sherilarni yo'latyapti. Hozir Karol keladi. Qoch, qoch. Karol o'ldirsa bo'ldimi? Stil o'ldirib ketdi. Karol o'ldirmasa bo'ldi. Hali ham oldimdan cholab turibdi o'zicha. Karol mana tirildi. Bu safar emas, yerga sakrab yubay, Karol. Bo'ldingmi, tirildingmi? Tirildingmi dedim-ku. Yaxshimisan? Ishlar yaxshimi? Zerikib qolmayapsanmi? Men kreator ustidaman. Buni men o'ylab topgan nom bo'yicha buni kreator nimaga? Chunki KR deb yozib qo'yishyapti. 7 yo'q lekin. 85 bor ekan. Nechta o'ldirding? Nechta o'ldirding dedimi? Do'stlar, sizlarga eshitilyaptimi? Ovoz manimcha eshitilmayapti yo sizlarga. Men o'zim translate qilib turaman. Nechta o'ldirding deyapti. 57 ta. 83 ta o'ldiribdi. Do'stlar, o'zim translate qilib turibman hozir. Karolga yetib olamiz a. Bizlar eng yomon ko'radigan ishimiz bu shunaqa o'zlari o'zi otib yuborishi. Qotdi, ko'taraverayapti. Nimaga? Shunaqa qilib Karol o'zicha ishlab oladi. Bo'ldi, farqi yo'q Karol. Karolda 103 ta bo'libdi. Karol bitta joyi bor, miltiqqa bitta joyi bor. Keyingi safar shu yerga boramiz. O'ldirmayman seni, o'ldirmayman. Turma oldingda prosta. Yordamlashaverman oldingda. O'q tugadi, jigar. Do'stim, bunaqa bo'lmaydi endi. Vaqt tuga. O, mani ataylab qildi-da. Zombi turibdi, o'q nima qilding? Men zombiman seningcha. Chunki ko'zga zombi bo'lib ko'rinaman. Logически qaraymiz. Logически shunaqa qotyapti nimaga? Men shu oldiga sakrab ketgan men bo'laman, Karol. Zo'r ekan-a bu yerdagi dunyo. Qalaysa, otma. Boqotdingmi mani? San ham mani otib yubording. San mani 2 marta otding, bilasanmi? No problems. Endi men sen bilan boshqacha gaplashaman. Pastda turib o'ldirishib yuboraman, xo'pmi? Karol, pastda turib. Nag'alga men bo'laman. O'ldirman. O'lmaganmi? Wow. Karol man tashlab. O? Bitta. Uni odam qildim. Odam? Men seni odam desam kim ekansan? Narigi betda yuribdi-yu Karol. Kelyapti Karol. Ketdi o'zicha boshqa joyga. Hozir vaqtdan tushib kelmasa bo'ldi. Karol, ataylabdan qilyapsan-a? Aldama meni. Aldaysan-ku, Sardor, aldaysan-ku. Karol o'lib qolmayli, xo'pmi? Shu yer yaxshi lekin baribir. Chunki o'qing tugab qolsa, sal oldinroq yursa, 1 metr cho'cha turib, 1 metr yursa, borasan magazinga, dir olasan, qaytasan. Nimagadir uncha qiziq qo'yapti deb o'ylayman, lekin oldingi safar kim miltiq bilan mazza qiluvdi, o'zicha men bilan ketdi. Mazza qilyapmiz, lekin g'o'sh qotyapti. Qotyapti. Nimaga qotish kerak o'zasini? Ot miltiq. Ot kelyapti. O'lasan. Miltiq o'rganib qo'yganman, nima qildingiz do'stlar? Aybga buyurmaysizlar. Miltiq o'rganib qo'yganman de. Do'stlar, miltiq o'rganib qolgan. Maylanman. 100 ta o'qib qolibdi uni. Men 600 ta o'qib qoldim. 600 tadan ko'p ekan o'qib. Bomba olmasdan bekor qilaman-da. Nechta o'ldirding deydimi mani? Ruscha tilda gapiryapti. Nechta o'ldi? Xo'p, 195 ta. 100 ta. Himoya qilib tur, miltiqma. Sekin bor, patron olib keling, himoya qilib tur. Hozir NST hammasini boplaydi. O'qing tugasa aytsang man himoya qilib turaman. Miltiqqa o'xshab, miltiq mani himoya qila olmasa o'ldirib qo'yadi. 100 o'qi bor ekan. 182 ta, 282 ta o'qi bor ekan. Patron. Avval, himoya qilib turibman. Hech kim yo'q. Olur. 40 sekund qoldi. 40 sekund ko'payib ketyapti lekin. Do'stlar, videoni shu yerda yakunlaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'linglar. Like va podpiska bosib qo'yinglar. Like va podpiska bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Karol, ehtiyot bo'l.